Assalomu alaykum kanalimizning qadri baland obunachilari va futbol ishtiyoqmandlari. Football Time kanaliga xush kelibsiz. Sizlarga futbol olamining eng so'nggi yangiliklarini yetkazib borishda davom etamiz. Kanalimizda tashqi reklama va qimor reklamalari yo'qligi uchun o'z layklaringizni ayamaysiz degan umiddamiz. Ha aytgancha, kanalimizga obuna bo'lish esdan chiqmasin. Assalomu alaykum qadrli Football Time obunachilari. Futbolchini top loyihamizning navbatdagi g'olibi ham aniq bo'ldi. Bizga ko'plab muxlislarimiz o'z javoblarini yozib qoldirdilar, ammo ular orasidan birinchilardan bo'lib Donyorbek Tursunov ismli obunachimiz futbolchimizni topdilar. G'olibimizni tabriklaymiz. Bu futbolchining ismi esa Paolo Maldini edi. Barcha obunachilarimizga ishtiroklari uchun tashakkurlar aytib qolamiz. Futbolchini top loyihamiz davom etadi. Bu futbolchi Newcastle United afsonalaridan biri. Bu futbolchini birinchi topgan obunachimizni keyingi videoda aniqlaymiz. Bu futbolchini topib ulgurganlar esa tezda o'z javoblaringizni izohlarda yozib qoldiring. Barchaga omad tilab qolamiz. Men senlarga nima degandim? Aytganim bo'ldimi? Sira folbonlik qilganim yo'q. Bu shunchaki ko'rinib turgandi. O'sha ko'rinib turgan narsani tilga olish kerak edi xolos. Xullas O'zbekiston terma jamoasi Singapurni 5-0 ga gumbillatib tashladi. Kecha endi navbat Yamanga. U ham hech narsa. Piyoda yurib, surobini to'g'rilab qo'ysa bo'ladi. Ammo eng oxirgi jang, ana shundan odam qo'rqadi. Xo'y Odilboy, mana shu seni oxirgi marta jahon chempionati uchrashuvlarida qatnashishing. Esingdan chiqarma. Seni orzung ham orzuligicha qolib ketmasin. Baraka top ko'r. Sengacha qanchadan qancha ko'kragiga urgan mana men degan futbolchilar bor edi O'zbekistonda, ammo hammasi alam bilan futbolni tark etishgan. Shulardan bittasi Mirjalol Qosimov. Endi sen ham shularning qatoriga kirib qolma. Eldorbek, sen o'zbekni faxri bo'lib turibsan. Son Azboroyev armiyaga bormaslik uchun Janubiy Koreyani Osiyo chempioni qilgandi. Sening esa reytinging oshadi. Iltimos sendan bir nima qil. Erling Haaland London jamoasiga o'tishga qiziqish bildirmoqda. Chelsea Dortmundning Borussia klubi hujumchisi Erling Haalandga faol qiziqishni davom ettirmoqda deb xabar beradi Telegraph nashri. Manbaning xabariga ko'ra, norvegiyalik futbolchi ham London klubiga bu yozda yoki kelasi yil o'tishga qiziqish bildirmoqda. Agar ko'klar Borussia so'ragan pulni to'lay olsa, ayni damda ingliz jamoasi Haaland uchun Dortmundliklar so'ragan 180 million yevroni to'lashga tayyor. O'runov yana maydondan tashqarida. Spartak rahbariyati asosiy tarkibga kira olmagan va Ufada o'ynab ijaradan qaytgan Oston O'runov mavsumga ikkinchi jamoa tarkibida tayyorgarlik ko'rishi va Milliy futbol ligasida to'p surishini ma'lum qilgan edi. Spartak ikki jamoasi ta'tildan qaytib birinchi mashg'ulotni o'tkazdi. Ushbu jamoa bosh murabbiyi Yevgeniy Bushmanov asosiy maqsadi birinchi jamoaga sifatli o'yinchilarni tarbiyalab berish, kelasi mavsumda tezkor va mazmunli futbol ko'rsatish ekanini ma'lum qildi. Ushbu jamoa safida qayd etilgan Oston O'runov birinchi mashg'ulotni o'tkazib yubordi. Ma'lumotlarga qaraganda hamyurtimizda kichik jarohat bor ekan. Milliy futbol ligasi musobaqasi 10-iyuldan boshlanadi. Biz esa futbolchimizga omad tilab qolamiz. Kylian Mbappe PSJda bir shart evaziga qolishi mumkin. PSG hujumchisi Kylian Mbappe kelasi yozgi transferlar vaqtida tarkibni kuchaytirsa, shartnomasini uzaytiradi deb xabar bermoqda Le Parisien. Manbaning xabariga ko'ra, Mbappe barcha sovrinlarni yutmoqchi. Shu sababli u jamoani kuchaytirish uchun kafolat talab qiladi. Forward Euro 2020 dan keyingi kelajagi to'g'risida qaror qabul qiladi. Eslatib o'tamiz, Mbappening PSG bilan shartnomasi 2022-yil yozgacha amal qiladi. Agar tomonlar rozi bo'lmasalar, unda parijliklar futbolchini sotib yuborishlari kerak. Aks holda 1 yildan so'ng u Tekinga ketadi. O'tgan mavsum 22 yoshli Mbappe PSG tarkibida barcha turnirlarda kreditda uchrashuv o'tkazgan, 42 gol urgan va 11 golga uzatma bergan. Qadrdon jamoa Ronaldodan yuz o'girdi. Cristiano Ronaldoni jahon futbolga tanitgan Manchester United portugaliyalik yulduzni olish fikridan qaytdi. Avvalroq Juventus va Manchester United Cristiano Ronaldo hamda Paul Pogba rokirovkasi amalga oshirish bo'yicha ish olib borayotgani haqida xabarlar tarqatilgan edi. Biroq manchesterliklar yozda boshqa transferlarga e'tibor qaratadigan bo'ldi. Hozircha Ronaldoni olish mumkin bo'lgan jamoa PSG hisoblanadi. Parijliklar Kylian Mbappeni ushlab qola olmasa, o'rniga Cristianoni olib kelmoqchi. Ronaldo yakunlangan mavsumda A seriyada 33 ta uchrashuvda 29 ta gol urdi. Yaman O'zbekiston, Bozor va Shukurov o'ynamaydi.
11-iyun kuni O'zbekiston terma jamoasi Jahon Chempionati 2022 saralash doirasidagi Yamanga qarshi o'ynaydi. Ushbu bahsda 2 nafar futbolchimiz diskvalifikatsiya tufayli maydonga tusha olmaydi. U23 Osiyo Chempionati doirasidagi so'nggi bahsda to'g'ridan-to'g'ri qizil kartochka olgan Oybek Bozorov ikkita rasmiy o'yinga chetlatilgan. Kechagi Singapur bilan bahsda ham maydonga tushmagan Bozorov faqat Saudiya Arabistoni bilan o'yinda ishtirok etish huquqiga ega bo'ladi. Kecha Singapur bilan o'yinda Otabek Shukurov sariq kartochka oldi va uning ogohlantirishlar soni 2 taga yetdi. Shunday qilib Shukurov ham Yaman bilan maydonga tusha olmaydi. Jaloliddin Masharipov, Islom Qobulov va Odiljon Hamrabekovda bittadan sariq kartochka bor. Agar ular Yaman bilan bahsda ogohlantirish olishsa, Saudiya Arabistoniga qarshi maydonga tusha olishmaydi. Yaman safida esa bitta diskvalifikatsiyaga uchragan futbolchi bor. Bu Abdulvasi Abdulloh Muhammad Al-Matari. Eslatib o'tamiz. Yaman O'zbekiston uchrashuvi 11-iyun kuni Toshkent vaqti bilan soat 23:00 da boshlanadi. Miralem Pjanic Barselonadagi kelajagiga aniqlik kiritdi. Barselonaning bosniyalik yarim himoyachisi Miralem Pjanic Kataloniya klubida kelajagi haqida fikrlar bilan o'rtoqlashdi. Barselonadan ketasizmi? Aniq bir narsa aytish qiyin. Hozir men oilam bilan ta'tildan zavqlanyapman. Hayolim hozir shu narsada. Iyul oyidan jamoaga mavsumga tayyorgarlikni boshlash uchun qo'shilaman. Keling, shundan keyin nima bo'lishini ko'rib chiqamiz, deydi futbolchi. Oldinroq Pjanic Juventusga qaytishi mumkinligi haqida xabar berilgandi. O'tgan mavsumda 31 yoshli Pjanic Barselona tarkibida barcha turnirlarda 30 ta o'yin o'tkazdi va samarali harakatlar bilan gol urmadi. Uning klub bilan shartnomasi 2024-yilning yozigacha amal qiladi. Zidan Fransiya terma jamoasini boshqarmoqchi. Realning sobiq bosh murabbiy Zinedine Zidan yaqin kelajakda Fransiya terma jamoasi boshqaruvini o'z qo'liga olishi mumkin. Bu haqda Libertad Digital nashri xabar tarqatmoqda. Yuqoridagi manbaga ko'ra, Zidanning o'zi ham Fransiya terma jamoasini boshqarishni xohlamoqda. U buning uchun hatto bir mavsum davomida ishlamaslikka tayyor. 48 yoshli Zidan Realni 2016, 2018 hamda 2019-2021 yillarda boshqardi. Uning qo'l ostida jamoa 11 ta sovrinni qo'lga kiritdi. Jumladan 3 marta UEFA Chempionlar Ligasida zafar quchdi. Zidan futbolchilik faoliyati davomida Fransiya terma jamoasida jami 108 ta o'yin o'tkazgan va raqiblar darvozasiga 31 ta gol urgan. U 1998-yilda Fransiya terma jamoasi safida Jahon chempionligini qo'lga kiritgan. Diyor Imomxo'jayev 3 ta katta ish amalga oshirildi. O'zbekiston Professional futbol ligasi bosh direktori vazifasini bajaruvchi Diyor Imomxo'jayev Andijon klubining yangi rahbariyati tomonidan amalga oshirilgan ishlar yuzasidan o'z fikrlarini bildirib o'tdi. Andijon futbol klubi yangi rahbariyat qo'liga o'tganiga hali 1 yil to'lgani yo'q. Mana shu davr ichida ko'p ishlar qilindi va kamchiliklar ham juda ko'p. Ayniqsa o'yinlarni tashkil qilishda tajriba yetishmayotgan jihatlar bor. Ammo biz buni vaqti bilan joyiga tushirib olamiz. Muhimi esa 3 katta ish amalga oshirildi. Birinchisi, Andijon sharafini himoya qilayotgan klub musobaqadan chiqib ketayotgan joyda olib qolindi. Klub nafaqat musobaqani davom ettiradi, balki Superligadagi o'rnini ham saqlab qoladi. Ikkinchisi, Sog'lom avlod stadioni rekonstruksiya qilindi va stadion atrof viloyat aholisi bemalol sayr qiladigan hududga aylantirildi. Uchinchisi, eski rahbariyatdan qolib kelayotgan futbolchilar oldidagi qarzdorlik yopildi. Biz aynan shu shart bilan yangi rahbariyat bilan ishladik. Bugun oxirgi 6 nafar futbolchi bilan hisob-kitob qilindi. Yangi legionerlar va ular bilan bog'liq masalalar, klubning yoshlar jamoalari va rivojlanish dasturlari yuzasidan tez orada rahbariyat bilan Andijonning o'zida fikr almashamiz, dedi Imomxo'jayev. Real Madrid Rafael Varandan javob kutmoqda. Real himoyachisi Rafael Varanning kelajagi noaniqligicha qolmoqda deb xabar berdi AS nashri. Manbaga ko'ra, Madrid klubi fransuz ketishini o'ylayotganiga amin, ammo jamoa baribir unga yangi shartnoma taklif qilgan va javob berishini kutishmoqda. Real Varan bilan xayrlashishni istamaydi va futbolchi kelasi yozda tekinga ketmaydi deb umid qilmoqda. Fransuz chiqaradigan qaror Serxio Ramosning kelajagiga jiddiy ta'sir ko'rsatishi mumkin. Real bilan yangi shartnoma bo'yicha muzokaralar boshi berk ko'chada. Wijnaldum PSJda yiliga 10 million yevro maosh oladi. Yarim himoyachi Jorginho Wijnaldum PSG bilan shartnoma imzolashga yaqin. U Parij klubida yiliga 10 million yevro maosh oladi. 30 yoshli futbolchi qaror qabul qildi va PSG ga o'tish bilan bog'liq masalalarni Euro 2020 gacha yopmoqchi. Wijnaldum oldinroq Barselona bilan kelishuvga erishgandi, ammo Fransiya klubi unga katta maosh taklif qildi va u kelishuvdan voz kechdi. Xavbek PSG bilan 2024-yilga qadar mo'ljallangan shartnoma imzolaydi. Transferlar: Elor Shomurodov Juventusga ijara asosida qo'shilishi mumkin.
Juventus jamoasi Genoa hujumchisi Eldor Shomurodovning Genoadan Juventusga kelishi haqidagi taklifini ko'rib chiqmoqda. Genoa hujumchisi Eldor Shomurodov Juventusda Cristiano Ronaldoning jamoadoshiga aylanishi mumkin. Tutto Sport xabariga ko'ra, Juve bosh murabbiyi 25 yoshli O'zbekiston terma jamoasining futbolchisini ijaraga olishdan manfaatdor. Shomurodov Turin klubi hujumini kuchaytirishi mumkin bo'lgan futbolchilar ro'yxatiga kiritilgan. Umid qilamizki, Eldorning muvaffaqiyatlari davomiy bo'ladi. Biz esa Eldorga omad tilab qolamiz.